Xo'p, qaranglar, mana YouTube'ga video olyapman. Bismillahirrohmanirrohim. Bitta to'liq tanishtaman. Sog' bo'linglar. Mana do'konlarimiz bor ishlaydi va mana Dugober sut yozuv bilan kirib ketamiz. Yonmachasi olyapman. Tanishtiraman. Aka, sizlar bitta dam olyapsizlarmi? Yo, ko'rgani kelyapsizlar? Kiraveringlar. Yo, dam olayotgan odam bo'lsa, o'tizlik so'rab beramiz dedim. Bo'ldi. Mana kirishda shunaqa atmosfera. Dugober resort, Shohimardonning eng baland nuqtasi. Mana so'rlarda odamlar o'tiradi mana. Hamma mehmonlar mana. Qanaqa qilib ko'rsatsam bo'lardi mana. Ashdan qavana. O, yerda mana shashlik pishirishyaptimi qani? Shashlik. Xo'p, bu taraflarda mana so'rlarda odamlar bor. Ular shunaqa. Bu joy mana umumiy o'choqxonasi bu. Kichkina 3 kishilik, 4 kishilik xonalarda nimasi? Aka, qalay dam olyapsiz? 4-5 kunda beshetasiz. Yaxshi? Tavsiya qilaverasizmi? Обязательно. YouTube'ga Kelsa maza qilishadi. maza qiladi. Siz oldin ham ko'p kelgansiz, ha? Ha. Men sizni hali chunki taniyman-da deydi. Farzandlarimiz naqar kelamiz. Zo'r. Salomat bo'ling. YouTube'ga hali xotirjam video olyaptim. Bo'ldi, zo'r. O'sha Zo'r, salomat tavsiya bo'ling. qilamiz, kelishaversin. Xo'p, rahmat. Xo'p. Mana shunaqa manzara ochiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Xullas, qanaqa qilsam bo'lar ekan? Batdagi manzarani sizlarga qanaqa tushuntira olaman? Tushuntira olamanmikin? Go'zallikni qarang. Bismillahirrohmanirrohim. Xo'p. Mana yerdan turib men sizlarga hozir bitta narsani aytib beraman mana. Bu pastdagilar mana shu 10 kishilik xonaga kirib ketishyapti. Bu ham 10 kishilik xona. Mana shu pastda 3 ta, 4 ta 10 kishilik xona bor pastda. Bu xonalar mana 3 tasi 10 kishilik 1 million 200 ming, bitta 8 kishilik 1 million 300 ming. Chunki uni ichida bemalol o'choq qozoni bor, hali ovqat qilsa bo'laveradi. TVdagi xonalar, mana shu TVdagi xonalar hammasi mana faqat oilalar qo'yiladi. 600 ming so'm 3 kishilik xona, qarang. 3 kishilik xona beriladi. Xona dush, sanuzel, Wi-Fi, televizori bor va o'zini mana eshitayda tapchani bor, mana o'tirishda ko'rinyaptimi? Qarang. Mana tapchani bor, misol uchun mana. Xo'p. Endi bo'lmasa mana shu tarafda hammasini tapchani bor mana. Tapchani yo'qlardi. Tapchani mana bu tarafda salqin joyda daraxtlar tagiga qo'yganmiz. Shu xona 600 ming so'm. Mana bu xonalar aytdim 1 million 200 ming so'm. 1 million 200 ming so'm va tapchani ham plus ichida. Ayrim joylarda tog'da o'ziga tapchani qo'yib 500 ming deydi. Bu 1 million 300 ming, bu 8 kishilik xona o'zini eshitadi tapchani bilan. Xo'p, bular 4 kishilik xona o'zini eshitadi tapchani bilan 800 ming so'm va orqa tarafda ham mana hozir men ko'rsataman to'liq. Orqa tomonda ham nimasi bor mana. Qani bismillah. Mana orqa tarafda ham shunaqa 4 kishilik xonalar bor. Mana maytdan kirib ketadi. Hozir bandda bu xonalar ko'rsata olmayman. Odami bor. Endi bu xonalar deylik, bu ham 800 ming so'm. Bularni tapchani ko'cha tarafda ko'rsatdim-ku. Bu mana detskiy plashatka. Detskiy plashatka mana shu yerda bolajonlar o'ynashadi mana shu yerda mana. Mana bu joyga gazon solamiz, xudo xolasa. 3-4 kunda inshaalloh gazon solib, chiroyli voleybolni polya qilamiz yoki batut qo'yishimiz mumkin chiqishiga qarab. Bu rasmga tushish zonasi mana. Nima? Xullas mana shunaqa gap mana. Odamlar doim inshaalloh gavjum mana shunaqangi chiroyli kadrlar chiqadi. Hozir men bitta kotej bo'shi bor, kotejni ichiga ham olaman, lekin orqa tarafda nimasi manzarasiga keyin olib kiraman, ko'rasizlar. Qani men sizlarga hozir mana kotejda mehmoni endi keladi. O'shaning uchun hozir mana shu kotejga olib kiraman. Bismillahirrohmanirrohim. 3 kishilik xonalarga keyingi videolarimda qilib beraman inshaalloh. Qaranglar mana. Bu xona kirish bilan mana studiya formatda o'zining kuxnyasi bor, o'zining idish tovoqlari, mana shu yerda idish tovoq, qozon, hamma narsasi bor. Kuxnyasi va mana bu yerda xolodilnik bor. Mana shu 10 kishi o'tiradigan xontaxta bu. Anchagina katta bu xontaxta. Bu telefonda kichkina ko'rinayotgan bo'lishi mumkin. Va mana bu yerda 3 kishilik xonasi bor. 2 kishilik bu. Pastda deylik ota-ona yotsa, mana bu o'zining orqasi, o'zining tapchani so'risi, mana shu tog'da o'tiradi, ko'rinyapti.
Bu pechkalar qo'yib berganimiz hozir yozdi kunida ham pechka ishlatishadi. Iyul oyigacha pechka yoqiladi bizda. Xo'p, mana sanuzil. Mana sanuzili bo'ladi. Sanuzil bilan va Wi-Fi bu Ariston suv so'sida bor. Endi ikkinchi etajga olib chiqaman. Bismillah. Hozir endi svetini yoqib ber, qorong'i, mana qorong'i turganda hali bo'shligingizda lak bosib bering. Qani, o'rganyapman mana. Mana xullas keling, chiqqanda 5 kishilik xona va anonisi 3 kishilik xona. Hozir men birinchi tabiatni ko'rsatib olayman mana. Mana shu tabiatda o'tirasizlar. O mana. Mehmonlar o'zini so'risida o'tiradi. Shunaqa tabiatda. Mashalloh, qarang. Qanaqa qilib bu go'zallikni yetkazaman sizlarga? Bilmayman. YouTube'ga videoda ham birinchi marta olishim o'zim. Instagramga 1 minutlik video olib qo'yavergan edim. Mana endi YouTube'da ko'rib tursalaring, butun va shunaqangi hamma xonalarni xotirjam tushuntirganlarim, keyin ko'lga borganim, keyin nimaga borganlarim, umuman achi o'rmonga kiramanmi, chiroyli nimalar qilaman. Nima deydi? Kadrlar qilaman inshaalloh. Ko'rib kuzatib borsalaring, chiroyli kadrlar qilaman. Chiqib borganingizda shunaqa doim ajoyib mazza muqad. Chiqishingizni ham mana ertaga mana qani. Mana qanchalar ko'ring. Ko'rasizmi o'zi bizga qanchalik yaqinligini hozir o'sha 4x qildim xolos undan 0.5 ta olyapti mana. 2x qilsam ham qanchalik yaqin mana. Bu yoqqa mana bolachalar mana. Buni yurtda odamlar bolasiga kiradi, chiqadi. Ishlar qilib yuradi mana. Bolachalar o'ynashyapti. Hamma shoxda qurrab bundan. Mana endi men kottejni orqasiga o'taman. Kottejni orqasiga assalomu alaykum. O'qib ketishdi qani mana shu yerda yelkangizni qo'yib orqasidan bittasi kadr qilib ketsa bor, shunaqa kadr chiqadi. Mana bu o'zim tapchan mana, tapchan zona. Ko'rpa to'shalar ichkaridan olib chiqadi. Va mana tabiat. Bismillahirrohmanirrohim. Mashalloh. Shashlik pishiryaptilarmi aka? Salomat bo'ling. Shashlik qilib o'raman. Bilasizlar, o'choq qozon, shashlik hamma narsasi bor. Xo'p. Sizlarni hammalaringni Dugoba Resortda kutamiz. Dugoba Resortga obuna bo'lib kuzatib turing. Inshaalloh chiroyli videolar qo'yib boraman. Sizlarni yaxshi ko'raman. Assalomu alaykum. Joy bron qilish uchun 900 009 0501 telefonga mabodo tusholmay qolib yoki olmay qolsa Telegramda yozsangiz albatta javob qilishadi admin qizlarimiz. Assalomu alaykum.